Hurmatli obunachilar va ishqibozlar, chorva ishqibozlar. Akalar, kuzatishda davom etib turinglar. Xudo xolasa yangi partiya urg'ochilar o'ta udorlari kelgan. Bitta gap ochig'i zo'ri kelgan qo'y. Bekitadigan joyi yo'q. Toza 8-9 oylik akalar, shakka chiqmagan urg'ochini o'ta tinig'ini olaman degan akalar, bittadan like oldin bosinglar, narxini ham bomba qilaman. Toza rashan yarishgani zo'ri kelgan, Xudo xolasa qo'y qilib olaman degan bitta obunachimizga beramiz inshaalloh. Zo'ri kelgan. Like bosib kuzatib turinglar akalar mana. Zo'ri kelgan, kuzatishda davom etinglar. Ana akalar, haqiqiy tozasidan olib boqaman degan do'st birodarlar bo'lsa, tashlab qo'yinglar. 8 oylik, 9 oylik yo bu yoqda. Qo'ylari 75 dan 80 gacha beraman akalar. Birorta shagi yo boshqasi yo'q. Hammasi qo'zi, ya'ni 8 oylik bu yoq bu yog'ida. Plyus minusida. Ana akalar, birortaligini osilib ketadi. Ikkita qorasi bor, ikkita qorasi o'ta отдельный тема. Ana kichikrog'ini ko'rgin. Ana. Akalar, ana. Jonivor qo'yni qarang. O'ta bo'lashasi akalar. Haqiqiy o'ta tinig'i yetib kelgan. Mutlaqo o'ylab o'tirmay shunday aloqa chiqing, ish bitadi. Narxi ham unaqa 8 million, 8,5 million unaqa narxlar yo'q aka. Mana qo'y qilib olib, chiroyli baraka topib, rahmatilla rahmat baraka topdim uka deydigan narxda qilib qo'yib beraman inshaalloh akalar. Mana haqiqiy toza bir qurrasi akalar. O'ylab o'tirmay shunday aloqa chiqing, bo'ldi, ish bitadi akalar. Jonivorlar yuzini qarang, yuzini. O'ta bo'lakcha. Xudo xolasa olib chiroyli baraka topadigan yosh zo'rlari kelgan, Xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar. Gap shunda, dangal. Ko'payib подписка bo'lib akalar, shu kanalimizni rivoji uchun likelar bosib turasizlar, narxini men shu bomba qilaveraman Xudo xolasa. Bir joyga olasiz akalar. 7, 8 shunaqa narxlar yo'q. 6 million 600 ming so'mdan akalar, доставка sini o'ylamaysizlar. Vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqand, Buxoro akalar aloqa chiqasizlar, bo'ldi, ish bitdi. Narxi baland qo'yganim yo'q. Oshi tortishadigan narx umuman qo'yganim yo'q. Bo'ladigan 6 million 600 ming so'mdan akalar, qo'y qilib olaman degan, haqiqatda qirg'izni qo'yini olaman degan aka ukalar, shunday aloqa chiqasizlar, ish bitadi. Albatta uni YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Instagram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa bunaqa qo'ylar kelganda o'tkazib yubormaysizlar, Xudo xolasa shunday olib aloqa chiqib olib chiroyli baraka topaverasizlar inshaalloh. 16 bosh bu yerda, 16 bosh hammasi urg'ochi. Qo'chqari yo boshqasi pichmasi yo'q buni. Aloqa chiqing, ish bitadi akalar. Xudo xolasa qo'yni zo'ri kelgan, mutlaqo o'ylab o'tirmay aloqa chiqaverasiz. 16 bosh 6 million 600 ming so'mdan ketdi Xudo xolasa. Birorta kishi yo'q. Hammasi hali qo'zi 8 oylik plyus minusdagi qo'zilar akalar. Tamom, aloqa chiqaverasizlar.